xitoyparast uyg'urlar bilan harakat boshladi albatta qadrli ko'rirmanlarimiz hafta ichida bu kun vaqtida muqanchilik g'ug'ul qo'zg'aldi hammmizga ma'lum Bunda xabarlarni kashga sumasa millatimizning yuz qordiri bo'lgan bu maxluqlarninki hali ham dunyoda shundoq bir xalqimiz echinishliq bir vaziyatni tortibyotgan hatto haytni musulmonlar bilan o'xshash uh, kunni tabriklash shun shunimi erisholmagan shanba kuni bir kunlik lom hiyt qilish atalmishun ruxsat qilib musulmonlardan bir kun keyin va yakshanba kunigami chidamay nomussizlarcha ish boshlash uchun xutiish chiolgan bir xitoy bugan shundoq bir jinoyatni ishlayotgan paytda buningga o'xshash uh, millatning

xo'jayinlar bilan akalari bilan bir harakatga kirganligiga oid bir xabar albatta bu xabar shu o'tirg'ichiqanqara bosh alchixonasi tashkilligan va bosh alchixondan keyi shu maxsus ismi mo shu yigirma kishilik turkiyani har qaysi joylaridan to'plangan sabir bug'doy va omakiki maslaga farida anvar va uning o'g'li zaynash ismoil qozoq va istanbuldiki yo'llanmas hirkiti xo'jayini muhammad adi xitoy elchixon odi arafatandi bir anqar yani o'qchi anqar va sabrni kotibi odila qatorliq yigirma kishidan tarkib topqan o'makka sabir bug'da boshchilik qilib bu nib mahbiy tutib o'rinlashtirilgan narsa yigirma ikkinchi aprel istanbuldan bejonga uchib bejongda shu kunlik faoliyatdankeyi yigirma to'rtinchi aprel qashqariga uchdi bu faoliyatdani shunchalik maxfiy tutib biz albatta n ishonchli e, o'rindan manbadan egallagan xabarimizni darhol e, bad bu xabar chiqib ketganligga biz keyin xabar yana bizga keldi albatta bu qandoq chiqib ketdi deb xitoy de, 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 konsuldinti e, patparah bo'lib chunki i bir o'mak tayyorla

paytlarni o'zida mshui keyinii ikii qarimizga kelayli bir axlam qo'shibday e, ichkingi shu xalqaro jamiyatni ko'zini bo'yash uchun e, xitoyniki masalan mani eli de masalan qashqardiki ko'rinishlari shundoq mahbe tutgan ko'rinishlar e, bu bir tijoratchi ekanligi safakudiki sabir bug'doy qatorliklar o'zini qashqai aytgan jamsi oldidigi suratlarni ham hambahan bumi o'shunda maxfiy tutgan bo'lsami so, o'zi ijtimoiy th vosida chiqqan biz bir shaklda buni e, bizga ava tildi va buni e'lon qilgan kunimizni naati jiddiylashib darhol o'ziniki do'stlik gruppasi yo telefondiki bir qancha chunki whatsappd e, hamaagan narsa darhol taqibotgan ularni ko'ramas qiliyotganligi xabarimi bizga keldi hoendi ziyorati bo'lganligi mana mushu minutlarda xitoy ular qashqarga tushgan kuni bu diqqat qo'zg'aydigan bir masala yigirma to'rtinchi aprel bu yigirma kishilik istanbulda manqan bu omak xitoyga kelgan qashqariga kelgan vaqtida yana xalqaroni ko'zini bo'yash uchun xitoy nadim boshlaydi ta masalan bu yigirma to'rtinchi aprel xitoy Brezilya, Kuba, Nepal, İran, Vietnam, Kambodja, Senegal, Ekvador, Hindonezya, Burma, Tayland, Uganda, Pakistan, Türkiye, Katarlık. 14 devletin Guangzhou, Chengdu, Chongqing, Katarlık şehirlerde turşu konsul hanı xadimlerini başlayıp yeni şu tətirte şuqat, özünü aqlaş, ıı, işte, setiş ıı, pahaliyeti uğurlaştırılan de bu 20 kişilik hayat namı Qashqarı Gütçüşü elbette dikkat qozgan bir mesele. Bu ömek şu sabır buğdala nə qalğan bolsa şüayanı əsasiyyətin qışqarəqədimi şəhər qışqarqon şəhər itgah camisi abayı sürətlə itgahcamisə andı ki bunadımı şüaylıq apıb uğurlardan məsələn ki bu bazar xitay asabçıqan milli çalğı əsbabları kəndini ziyarət qaldırıb qışqarqon şəhrinə siziki atılmış qıb qalğan bu şü çətəldiklərin gözünü boyaş üçün məlum bir yana qaldırıb qoyğan xitay özümüzün nurgun qədimi shaharlarimizni bozorlarimizni cheqib vayron qilib yo'tganligi hammisbimi bu yogga o birib o'zinitati tashvqotii qildi demak bu ikkisini o'xshash vaqtda qashqarida bo'lishi bu, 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 bu mudiqat qo'zg'an masala amdu qadrlik ko'rmadirmiz haqiqatan manau shundoq xabar doim chiqqan vaqtida Yani dunyoni har qaysi joylardiki xalqimiz e, inkosladii bildiryapsizlar yani bu xalq albatta mushu bechoralar o'ziniki e, mishalni suratlaridan chiqib ketishi voyoki mshundoq bir xalqimiz echinichli bir kunni ko'ryotgan bugungi vaziyatda butun dunyoni beray sen shu xalqni o'trisida bir tarix bo'yicha mengu yuzingdan u'chirtlmaydigan bir qorido tushidigan millatingni nafratiga qoldigan bir vaziyatga sharifing iziting hamma narsang yo'q qildigan bir vaziyatda mshunshu butun dunyoni beray bir, bo'lmasam shunaqa vaziyatga tushib qol desan zarlichilik aqli bor vijdoni bor maxluq bo'lsa butun dunyoni ma butun millatimnin dunyodiki xalqimni oldida nafratga uchrab turib bu dunyoni man nemi kerki dedi aslida zarlichilik aqli bo vijdoni bor inson bularni shunchalik narsimi qolmag'an maxluqlarki ikkinchi qatii o'maknin tayyorlangan insonlardan sarosimiga tushganligi bizga xabar keldi vo biz berib bo'sha shuncha ola mahfiy tutsa ham chiqirdi bu xabar qanday chiqib ketdi deb mana shundaq chiqib ketadi bu kimnin bizga baganligini aniqlash uchunmi o'ziniki choparmanlarini qo'yayotganligini xabarkldi bu maxluqlar yillarcha turkiyadak demokratik bir davlatda yashab turibmi buyadagi axborot arkinligi hatto prezidentnima axborotga chiqib axborotikila ayblayoladianlii qilgan ishining to'g'ri xatolik bir hohlagancha so'z qilaodianan iboratm shunday bir davlat yashab turibmi zihniyatining qanchalik komuni ketganligi xitoy zihniyatida yashayotganligi xuddi bizga ayotganlarni bizga xabar yetkazganlarni teppasida bir narsa qila oladigandek potparah bo'lib ketganligi insonni echundir bu turkiyadak bir yorda yashayotib har kim bir yerda yashayotib axboratni qandoq kuchi borligini axborotni qandoq arikinligi borligini shunchalik bir narsami yuqmagan xuddi o'ydaki suv yuqmagandek qanaqa qil ayta agar bilgan bo'lsang bizga ariz qil yolg'on yo'q tuhmat yo'q yoki bir haqorat yo'q qilayotgan ishing mana shu bu millatnin hər bir əzaz tərəfindən lənətlendirilən, aqarətə uğraydığı, hərگیز keçirilməyədığı, hər qandaş bir banə səbəblə məni otdurub qoyğan, hər qandaş banə səbəblərinin hamısı mənə işini qıldı deyəndə, yani. bu xalq sizin heç bir zaman bu məxluqları, bu millətin içindən çıxan özünə oxşar sözlər deyəndən bəsmi, e, bu türdiki aşlanın sürət kimi bulanığı aldadı ekildi məşə hər qəsdətlərin ölməklərini

heç bir zaman keçürülməyədigan məxluqlar içərdik. Oyla paqaylı. Şu malulla ilə bir səf tutub bir yerdə durub rəsimə düşüş. Şuların təşviqatığa, ə işiltdiğan təşviqat materialı qılıb biznin vətəndəki cinayətlərini yəpis üçün həssis qoşuduğan səbtə ən kainət buqbələşəmə sinin və bütün əvladın uruqtuq qaldıran hamısı üçün məngü yiyəlməyədigən bir dağdəmdir. Ən normal bir ifadə ilə ifadələnsəmdir. Çünki a, ekranda Öğlenir, ki, e, bugün, e, bu ekranda norigə gəpləni qığılmayarkən onu qığırdı. Öz ağna qalasılar. Demək, bu şəkildə qadirlilik görmədərmiz. Eee, bu gün bu həftəlik xəbərimizdə xitaylıq bilmünçə e, paskəçlikləri, rüşvəlliklərini oturduq qoyduq. Və əfsus ki, millətimizdən çıxan bəzi bir şundaq e, manqurtlarınki, biçarı avarlarınki

bu turdiki maxluqlar nimi qilsi qusin qanchalik tirisda tırısı turishsin bu xo'jayinlirniki o'ylab baqaylik bir inson mushla oshni qilayotgan vaqtida os hozir oshlarni oldida yeb voy yaxshi qilyapsan deb merusni do'lisinda sipayotgan xitoy akalarini bu maxluqlarga milliti uyg'ur bo'lganligi uchun ham shu iniq bo'lishi kerakki ichida minnitiaa voy munoiqeb Sen bugun ko'zing ko'zi sanga pul berayotgan bo'lishi in sini maqtayotgan bo'lishi mumkin sini vatan barvar debyotgan bo'lishi mumkin ammo ichida sen bilan bir yorda tamoq yeb o'tirib sanguni bir kuni n putan, ichki putangni bir o'tib tiqmasam bo'lmaydi chunki sening millating ashu uyg'ur meni dushmanim san hain o'zingning millatiga xayillik qilgan man qanchalik sadiq ulatdin deb ichida de ming nitillab turib sani chiroyingga bu maxluqlarning chiroyiga hi yeb voy sabr voy palon pustan deyishi mumkin Şunu enek bilişin gerek yakasın. Bütün tarih, tarih bu işi bu Her kandak milletin aşırıdan çıkan hayaller bana uçundak. Özge, halçılık kıkan milletin aşındak akıbetini görüklük. Ama bu biçerler ne kitap okuydu, ne tarih okuydu, hiç mi bilmi geldik için. Aşı, halçılık kısamla, he, ben şu rahat yaşayayım ben. Halkan da vatanı verip o bu Bu kıskanmış, aldınlam kördüken mahluklar bu başka. Bütün halçılarının akıbetinin kandak bulduğu halıkı. g'alcjhilik qilgan xo'jayin taridimi ko'zga ilinmaydianli pastkash deb ichida mingnitillab turib chiroyigi kuldiaai bilmaganligi uchun bu maxluqlar g'alchiligini davomlashtirdi ammo ming nima qilsan qil bu millat oxirida o'zininki mustaqilligini erkinligini qo'lga oldi va tarix bu millatni tarixida salla shu tarixninki eng past ahlat xonisda tilgailinian mangu avloddan avlod Bir, bir zamanlarda, müştü vaxtlar müştinler, mahluklar var Evlatlarımız sana lanet uyduran mahluklar bulup tarih kıyısını Her bir tarihinin sahibisi, her bir günü hiçbir zaman bulup bugünkü bir günkü dek devirde hatırlanmay, sizin kılan, kılmış, etmişlerin tilgi ilinmeyi ötüp çıkan devir yok alıburun. Bunu birleşin gerek. <Sessizlik>